Yurtimizda nishonlanadigan qutlug' sanalar, bayramlar ko'p. Biroq har yilning boshlanishi yangi yil bolajonlar uchun barcha bayramlar ichida eng zavqlisi bo'ladi desak adashmagan bo'lamiz. Shuning uchun ham ular yil yakunida yangi yil kirib kelishiga sanoqli kunlar qolganda nishonlanadigan prezident archasi tomoshalarini orzu qilib kutadilar. Shu yilning 29-dekabrda Amudaryo tumani madaniyat markazi tomoshalar zali prezident archasi yangi yil tadbiriga tashrif buyurgan bolajonlar bilan gavjum bo'ldi. Tadbirda sektorlar rahbarlari, tuman hokimligi, xalq ta'limi bo'limi mas'ullari, jamoat tashkilotlari vakillari, maktablar o'quvchilari, maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyalanuvchilari ishtirok etishdi. Shuningdek, tumanimizning turli hududlarida istiqomat qiladigan kam ta'minlangan boquvchisini yo'qotgan oilalarning 3 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan 32 nafar farzandlari taklif etilgan. Katta monitor orqali ulug'vor archa sahna yoritilishi bolajonlarning hayajonini yana ham oshirdi. Sahnaga boshlovchilar chiqib keldi va barchani yaqinlashib kelayotgan yangi yil bayrami bilan qutladi. Kirib kelayotgan yil qutlug' va barakali bo'lishini tilashdi. Yangi yilni, tinchlik, totuvlikni, baxtiyor bolalikni madh etuvchi she'rlar yangradi. Sahnaga bolajonlarni bayram bilan qutlash uchun tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev taklif etildi. Tuman hokimi bolajonlarni yaqinlashib kelayotgan yangi yil bilan qizg'in qutladi va jamoatchilik vakillari ishtirokida prezidentimiz tomonidan kam ta'minlangan boquvchisini yo'qotgan oilalarning farzandlariga yuborilgan sovg'alarni topshirdi. Yuksak mehr-muruvvatdan bahramand bo'lib ulg'ayayotgan bolalarga yurtboshimizning sovg'alari olam-olam shodlik baxsh etdi. Shunisi e'tiborliki, joriy yilgi prezident sovg'asida davlatimiz rahbarining bolajonlarga yo'llagan yangi yil bayrami tabrigi, shirinliklar, o'quv qurollari, elektron kitob, termos, shaxmat doskasi kabi jihozlar bor. Tabriklardan so'ng sahnaga madaniyat markazida faoliyat yuritayotgan to'garaklar a'zolari kuy-qo'shiqlar ijro etishdi. Nukus show teatri jamoasi ijrosidagi tomoshabinlar ham bolajonlar shodligiga shodlik qo'shdi. Madaniyat markazi to'garagi a'zolari ijro etgan sahnalashtirilgan ertakka sehrlanib o'tirgan tomoshabinlar sahnaga yangi yil tomoshalari qahramonlari bo'lgan qorbobo, qorqiz va yosh bolakay qiyofasidagi yangi yil kirib kelishini qarsaklar bilan olqishlashdi. Qorbobo, qorqiz va yangi yilning ushbu davraga yetib kelgunicha boshidan o'tkazgan sarguzashtlari haqidagi hikoyalari, sovg'alari-yu tabriklarini bolajonlar maroq bilan tinglashdi. Qorbobo va qorqiz maktab o'quvchilari, maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyalanuvchilar bilan birgalikda ijro etgan she'rlari, qo'shiqlari, raqslari bayram shukuhini yana ham oshirdi. Ezgulik hamisha g'olib, ertagi ularning murg'ak ko'ngillarida kelajakka ishonch uyg'otib yurtimizning fidoi, sof til va matonatli farzandlari bo'lib ulg'ayishiga havas uyg'otdi. Prezident archasi tomoshalari taassurotlari bolajonlarning ko'ngillarini tog'day yuksaltirdi. Yangi yil qo'lni qo'lga tutgan davram, nigohlarda bayram jilvasi porlar. Qo'shiqqa aylanar yurakdagi so'z, unga go'zal bezak bo'ladi torlar. Go'zal bezak bo'ladi torlar. Yurakdagi so'z unga go'zal bezak bo'ladi qorlar, go'zal bezak bo'ladi qorlar. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan qadrdon diydor. Yangi yil baxtli kunlarning davomi, oq oq orzu kabi yog'ayotgan qor. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar, mamlakatimizda jamiyat hayotida ayollar va yoshlarning rolini oshirish va bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada yangi tizim o'rnatilib, ayollarni ijtimoiy huquqiy qo'llab-quvvatlashga, bilim va kasb o'rganishga ehtiyoji, ishtiyoqi bor ayollar, yoshlar uchun ayollar daftari, yoshlar daftari joriy etildi. Endilikda har bir mahallada, tuman, shahar va viloyat kesimida yoshlar daftari, ayollar daftari, moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalar ro'yxati shakllantirilgan temir daftarlar alohida yuritilmoqda va ular bilan tizimli, manzilli
ijobiy ishlash yo'lga qo'yilmoqda. Bu ayollar va yoshlar bilan ishlashda ularni faol hayotga jalb etishda muhim asos bo'lmoqda. Ushbu yo'nalishda mahallalarda faoliyat yuritayotgan yoshlar yetakchilari mas'ullar bilan uyma-uy yurish orqali ishsiz biroq ishlashga kasb hunar o'rganishga ishtiyoqmand yoshlarni aniqlab, bandligini ta'minlashga, qo'llab-quvvatlashga intilmoqda. 28 dekabr kuni Amudaryo tumani mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limida ovul mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari, ishchi guruh a'zolari tomonidan yoshlar daftarga kiritilgan ishsiz o'z daromad manbayiga ega bo'lmagan bir guruh yoshlarga kasb-hunar bilan shug'ullanishlar uchun zarur jihozlar taqdim etildi. Tadbirda sektorlar rahbarlari, tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi mas'ul xodimlari, yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi xodimlari, fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari raislari, yoshlar yetakchilari ishtirok etishdi. Tadbirni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev ochdi va yig'ilganlarni yaqinlashib kelayotgan yangi yil bayrami bilan qizg'in qutladi. U yakunlanayotgan yilda tumanimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash, bandligini ta'minlash, hayotiy muammolarni hal etish borasida amalga oshirilgan ishlarga keng to'xtaldi va bu boradagi ishlar kelgusida ham davom ettirilishini, yurtimizda yoshlar kelajagi uchun ularning yaxshi yashashi, kasb-hunar egallab, o'z iqtidorini namoyon etishlari uchun g'amxo'rlik kuchaytirilishini ma'lum qildi. Shundan so'ng ishchi guruh tavsiyasiga ko'ra yoshlar daftariga kiritilgan tumanimizning turli hududlarida istiqomat qiluvchi 32 nafar yoshlarga subsidiya asosida kasb-hunar faoliyati bilan shug'ullanishlari uchun jihozlar topshirildi. Xususan 20 nafar ayol-qizlarga duxovka, 12 nafar yigitlarga payvandlash apparati, drill, bolgarka kabi mehnat qurollari taqdim etildi. Shu o'rinda ishsiz yoshlarning bandligini ta'minlash va doimiy daromadga ega bo'lishlarini ta'minlash uchun mehnat yarmarkalari o'tkazilayotganini, tadbirkorlik faoliyatini boshlashlar uchun imtiyozli kreditlar ajratilayotganini ham ta'kidlash joiz. Amalga oshirilayotgan buningdek tizimli chora-tadbirlar yoshlarning hayotda o'z o'rinlarini topishlariga, oilasi farovonligini ta'minlashiga xizmat qiladi. Yangi yil bayram arafasida ishsiz 32 nafar yoshlarga mehnat faoliyatini boshlashlari uchun asbob-uskunalar taqdim etilgani 32 ta oilaga quvonch, ertangi kunga ishonch olib keladi albatta. Maktabga ilk qadam qo'ygan bolajonlarning hayajonini, quvonchlarini tasvirlash qiyin. O'qituvchining har bir sabog'i ular uchun mo'jizalar sirini ochadi. Alifbodagi barcha harflarni o'qish yozishni o'rganib, alifbe kitobi bilan xayrlashuvi savodxonlik bayrami jajji o'g'il-qizlarning xotirasida bir umr saqlanib qoladi. Joriy o'quv yilida Amudaryo tumanidagi 75 sonli maktabning 1 sinfiga qadam qo'ygan 30 nafar bolajonlar uchun shu yilning 27 dekabrda o'tkazilgan savodxonlik bayrami tadbiri ham unutilmas suratlar hadya etdi. Avvalo tadbirga oldindan tayyorgarlik ko'rilganini ta'kidlash joiz. Tantana o'tkaziladigan kungacha sinfxona o'quvchilarning birinchi yozuvlari, chizgan rasmlari, plastilin va qog'ozdan yasalgan qo'l mehnatlari namunalari, yangi yil bayrami bezaklari sharlar bilan bezatildi. Eng chiroyli yozuvli daftarlar namuna qilib qo'yildi. Bolajonlar ustozi Ardaq Saymaxonova ko'magida sinfxonani bezashdan tashqari tadbir uchun she'r qo'shiqlar yodlab, raqslar ham o'rgandilar. Nihoyat bolajonlar orziqib kutgan damlar keldi. Tadbirda maktab direktori Soli Avazmurodov, ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Asqar Matmurodovlar alifbe darsligidagi harflarni o'zlashtirib, savodxon bo'lgan bolalarni qizg'in qutladilar. Sahnaga o'quvchilarning ustozi hamrohligida turli harflar timsoli sifatidagi chiqishlarini barcha o'qituvchilar, o'quvchilarning ota-onalari qarsaklar bilan olqishlashdi. O'quvchilar ona tilimiz alifbosidagi barcha harflar bilan boshlanadigan shu harf ta'rifiga bag'ishlangan she'rlar ijro etib bo'lganlaridan so'ng qo'shiq, raqslar ijro etib, iqtidorlarini namoyish etishdi. Farzandlarining ilk o'quv yili yarmida erishgan yutuqlarini, salohiyatini kuzatib o'tirgan ota-onalar konsert dasturini ham qarsaklar bilan olqishlab turdilar. Ular shu elning bolalarini o'z bolasiday ardoqlab, mehr bilan ta'lim-tarbiya berayotgan muallima Ardaq Saymaxonovaga, maktabning butun o'qituvchilar jamoasiga minnatdorchilik bildirishdi. Alifbe kitobini muvaffaqiyatli o'zlashtirgan o'quvchilar ham boshlang'ich ta'limning ilk yarim yilida egallagan bilimlarini intellektual o'yinlar, qiziqarli savol-javoblar, qo'shiq raqslar orqali ota-onalarga, ustozlarga namoyish etib berganlaridan juda xursand bo'lishdi. Baxtiyor bolajonlarni Qorbobo va Qorqiz ham samimiy qutlab o'qishlarda muvaffaqiyatlar tiladi, sovg'alar bilan taqdirladilar. Bu jajji bolajonlarning quvonchiga quvonch qo'shdi. Birgalikda o'yin kulgu davom ettirildi. Savodxonlik bayrami tadbiri ularga juda manzur bo'ldi.